Assalomu alaykum, zanku zati boruvchilar. Bugun sizlar bilan Ludi generatorlar bo'yicha gaplashib o'tamiz. Ludi generatorlarimizni kubik shaklda chiqadi. Chiqqan shakli o'zini yo'mkisi bor, xraneniyasi. O'sha yo'mkisga tushadi. Tayyor holatdagi yo'mkisdan olinib, ularni xraneniyaga qo'yish kerak, muzlatkichga. Sababi bu yerda o'zini saqlash, muz holatida saqlash sharoiti yo'qligi uchun. Ludi generatorlarimiz 220 da ishlaydi. Besperebojniy suvga ulanadi. Hozirda Ludi generatorlarimizdan 6 xili mavjud. Bu 25 dan 130 kilogacha sutkasiga ishlab chiqarib bera oladigan modellarimiz bor. Bu modelimiz soatiga 40 kilo muz chiqarib bera oladi. 220 tokda ishlaydi. 255 vatt soatiga tok sarf qiladi.